Sevinç? Sevinç, sen ne buydun sen? Vay, assalamu alaikum abla. Assalam. Yaxşı mısın sizin canım? Rahmat, o yaxşı mısın? Rahmat, yaxşı. Tinçliyim mi? Kayfiyatınız alo? Ha, alo sizin canım, alo. Yürüyün mü içkene? Yaxşı mısınız abla? Yaxşı geldiniz mi? Vay zor mən. Senge zor yengedigim var sinim. Rostlanma abla. Nima, homilador mısınız? Yok. Lekin orzularım uşaladigan bo'ldi. Siz o'g'il ko'rishdan boshqa orzuyingiz yo'q edi-ku? To'g'ri. Shuning uchun biz pochchang bilan maslahatlashib, mehribonlik uyidan bola asrab oladigan bo'ldik. Shunaqa deng. Buni oldin yaxshilab o'ylab ko'rdingizmi? O'yladim, singlim. O'yladim. Shunaqa qilsam, bir o'ksik qalbga marham bo'laman. Qolaversa, o'zimni orzularim ham amalga oshib, o'g'illi bo'laman. Bunga pochcham qanaqa qararkini? Pochchang bilan gaplashdim. Ular rozi bo'ldilar. Hatto mehribonlik uyiga borib, bitta bolani ko'rib ham keldik. Hozir hujjatlarni rasmiylashtiryapmiz. Hujjatlar tayyor bo'lgandan keyin uyimizga olib kelamiz. Qizingiz-chi? Buni qanaqa qabul qilarkan? Qizimni ham xursand bo'lishi aniq. Bitta o'zi zerikmaydi. O'zichi doim menga nega bitta o'zimman deb savol berib yurardi. Mayli kuya opa, lekin shoshilmasdan yaxshilab o'ylab ko'ring. Voy, nimasini o'ylayman? Axir bu savob-ku. To'g'ri, yetimni boshini silasang savob, lekin ko'ynini aslo o'ksitish kerak emas. Bo'lmasam bu gunoh. Qiziqmisan singlim? Nega ko'ngilni o'kstar ekanman? Axir o'zim zo'rg'a xohlab erishayotgan bo'lsam. Endi etib qo'ydim de opa. Uni qo'ysinglar. O'sha bolani bir marta ko'chaga aylantirgan olib chiqdik. U haqida senga gapirib beraymi? Mayli, qani gapiringchi.